Salom chat loyihasining navbatdagi mehmonlari. Taniqli xonanda Said Jafarov. Hamda onlayn suhbatdoshimiz, kino hamda teatr aktyori Mirolim Qilichov. Arshanba soat 18:00 da jonli efirda Buxoro telekanali orqali Salom chat loyihasida ko'rishamiz. Said Jafarovni studiyamizga taklif etamiz. Saidjon kelasiz. Salom chat muxlislari. Ey jon amon amon. Qarangki, Instagramdagi tarmog'ingizda, ayna sahifangizda onajoningizni tug'ilgan kunlar bilan tabriklab post qoldirgan ekansiz. Said Jafarov odatda juda ham sergap insonlar, faqat studiyamizning hayajoni, jonli efir hayajoni. Hamma gullardan alorana. Bugun tug'ilgan kunlarini nishonlagan, nishonlayotgan Mirolim Qilichov ijro etganlar. Hamisha yaxshi kunlarda diydorlashmoq nasib roz etsin deymiz. Katta rahmat. Qo'llari doim ko'ksilarida yaqinlashib kelayotgan tug'ilgan kun. O, qadrli tomoshabinlar, sizga barakalla deymiz. Yuzingizdagi go'zal chehrangizdagi tabassum sizni tark etmasin. Sizni tabriklaymiz. Tug'ilgan kun muborak bo'lsin. Studiyamizga mehmonimizni taklif etamiz. Hozir salgina hayajondalar, endi to'g'ri tushunasiz, har holda jonli efir hayajoni. Bu tabiiy holat, har holda har dasturimizda mehmonlarimizni taklif etganimizda ularni ekran qarshisida, kameralar qarshisida, qolaversa chiroqlar qarshisida salgina hayajonga solib qo'yadi. To'g'ri tushunamiz va studiyamizga taklif etamiz. Buxoro estradasining yorqin ijodkorlaridan biri, Buxorocha mavrigilarning mohir ijrochisi Said Jafarovni studiyamizga taklif etamiz. Saidjon kelasiz. Sizni xush ko'rdik. Oldinga teng daqiqalaringizni ajratib studiyamizga tashrif buyurganingizdan avvalo taklifimizni yerda qoldirmasdan tashrif buyurganingizdan juda ham xursandmiz. Teletomoshabinlarimiz bilan ko'rishish imkoniyatini sizga hadya etamiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz Buxoro TV kanali ijodkorlari, salomchat ko'rsatuvini kuzatib boraman. Juda ham muxlislarga ega bo'lgan ko'rsatuv bo'ldi bu. O'zim miriqib dam olib ko'raman uydagilar bilan. Nima deydi, bunaqa ko'rsatuvlar endi ko'payishini xohlaymiz biz ham. Ko'rsada san'atkorlar. Juda ham xursandman bugun sizlar shu taklifdanlaringiz uchun ham. Katakon rahmat. Telegramdagi manzilimizda bizga birin ketin aynan sizning ijodingiz borasida savollar yetib kelayotgan ekan. Mirzabek tomonlaridan ajoyib noma siz uchun. Said Jafarov san'atga kirib kelishiga kim yoki nima sabab bo'lgan? Agar san'atkor bo'lmaganingizda qaysi sohaning egasi bo'lar edingiz? Jamoa uchun oldindan rahmat deb noma taqdim etilgan ekan. Rahmat. Avvalambor savol uchun, e'tibor uchun rahmat. Yoshlikdan endi ustoz san'atkorlarni eshitib katta bo'lganmiz. Botir Zokirov, Farruh Zokirov, ustoz san'atkorlarni eshitib katta bo'lganmiz. Shularga havas qilib biz san'at yo'lini olganmiz. Umuman ijodiy faoliyatingiz borasida, mana yangi yil arafasida, har yangi yil arafasida yangi qo'shiq taqdim etish sizga allaqachon odat bo'lib qolgan. Buxoro qo'shiqlaridan o'zi chiqqigimiz ham kelmaydi-da. Bu xalqimiz juda ham yaxshi ko'radi, yurtdoshlarimiz juda ham sevib tinglashadi. Bizlar o'zimiz ham yaxshi ko'rib nima qilib kuylaymiz. Bizlar bu narsadan faxrlanamiz. Bu narsadan hozircha o'ylaganimiz yo'q. Faqat folklor, shu buxorcha yo'nalishda ijod qilib kelyapmiz. Yangi yilda ham bir yangi buxorcha, bir folklor yo'nalishida bir no-an'anaviy yo'lda bir taqdim etamiz. Aziz yurtdoshlarimizga, muxlislarimizga. Agar tayyor bo'lsangiz, endi taqdim etamiz deb va'dalar berib qo'ydik. Qisqacha bir nima deydi, bir shingil deyiladimi? Bir shingil, bir folklor yo'nalishi, o'sha buxorcha qo'shiqdan bir eshitsak, nima deysiz? Tayyormisiz? Agar san'atkor har doim tayyor bo'ladi. Har doim. Sal cho'chib turgan edim. Hozir Saidjonga bu vazifani bersa, agar tomoqlari bo'g'ilgan bo'lsa yoki tayyor bo'lmasalar, teletomoshabinlarimiz orasida sal noqulay ahvolga solib qo'ymaylik deb salgina ikkilanib turgan edim. Siz demak tayyorsiz. Aytganingizdek san'atkor doim tayyor bo'lish kerak-a. Shunday. Qoyil qolsa garchi-da. Demak,
Jonli efirdamiz, aziz tomoshabinlar, Buxoro telekanalini kuzatib turayotgan hamma insonlarga 28 noyabr oqshomi xayrli, omadli, quvonchli onlarga boy bo'lsin. Soat ko'rsatkichlari 18:31 ga ishora etmoqda. Jonli efirda xonanda Said Jafarovni biz studiyamizga taklif etganmiz va xonanda tomonlaridan ajoyib xirgoyi, go'zal qo'shiqni jonli tarzda birgalikda tinglaymiz. Efir sizga muntazir. Marhamat. Ey jonon, ey qadim Buxoro muqaddas vatan, farishtalar uzra boshinga parvona. Sen o'sha Makkada tavallud topgan, iymonni voyaga yetkazgan ona. Ey jonam, onam, onam, salomchat muxlislari. Ey jonam, onam, sharbati la lila bash kam nabuvat obu hayot edahanetan ege khushu ula ale khushobash galati bayi gulzor jamolash nabuvat mushki khutan rukbash astu walo atrukamolash galati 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 voy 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 galati galati غلطی سلام چت غلطی غلطی وای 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 غلطی غلطی وای غلطی بخارا غلطی ای قایل قایل غلطی دیمک بو عجایب دیگه نه عجایب دیگه عجایب دیگه نه زور دیگه نه قایل قایل دیمک Qoyil salom chat loyihasida jonli efirda xonanda Said Jafarov edilar. Buni qarangki, qo'shiq kuylayotgan paytingizda bizga noma yetib kelgan ekan. Birinchi qo'shiqlari qaysi va undan bir kuplet aytib bersinlar deb Gulnoz Sodiqova tomonlaridan teletomoshabinimiz tomonidan aynan Said Jafarov uchun iltimos bor. Birinchi qo'shig'ingiz qaysi va undan bir kuplet? Botir Zokirov repertuarlaridan biz shu telekanal orqali chiqqan qo'shig'imiz Rano qo'shig'i bilan. Demak, sizni xalqqa yaqindan tanishtirgan o'zbek estradasi asoschisi Botir Zokirovning o'sha mashhur Rano qo'shiqlariga o'zgacha bir klip, o'zgacha bir sayqal berib, xonanda Said Jafarov kuylaganlar va shu qo'shiqdan hozir o'sha retro qo'shig'imizdan bir ajoyib xirgoyi eshitamiz. Maylimi? Qo'ldan kelgancha. Rahmat. Barnolar ichra Barno rano gulmasan gulyormisan gulmasan gulyormisan oshiqa dildormisan hamma gullardan alorano Hamma gullardan alo rano, rano. Qoyil. Ayni fursatlarda bizni teleekran qarshisida tomosha qilayotgan teletomoshabinlarimiz Said Jafarov barakalla. Mana shunda go'zal ovoz sizni hech qachon tark etmasin degan sizni olqishlab, qo'llab-quvvatlayotgan teletomoshabinlarimiz salaygina va ayniqsa sizga yo'llayotgan nomalar ichida Said Jafarovni muxlislaridanmiz, ijodlarini miriqib eshitamiz. Birinchi ijro qilgan qo'shiqlari haqida so'zlab bersalar deb noma yo'llangan ekan. Bu sal kechroq yetib keldi. Ha, Said Jafarov qachon tug'ilganlar deb shaxsot noma yo'llagan ekanlar. Said Jafarov qachon tug'ilgan ekan? 1991 yil 8-dekabr. Ha, 8-dekabr. Yaqinlashib kelayotgan tug'ilgan kun. O'o, qadrli tomoshabinlar, sizga barakalla deymiz. Qarangki, 8-dekabr aynan qomusimiz, mustaqil davlatimizning qomusi, konstitutsiyamiz qabul qilingan kunda qo'shaloq bayramni nishonlaydigan xonanda Said Jafarovni. Demak, oldindan bo'lsa-da fursatdan foydalangan holda muborakbod etamiz. Rahmat. Va albatta ijodiy parvozlar yor bo'lishini chin dildan eslab qolamiz. Aynan bugungi sanada 28 noyabr sanasida o'zlarini tug'ilgan kunlarini nishonlayotgan teletomoshabinlarimiz uchun niyatlaringiz bo'lsa, mana tinglashingiz, demak, bayon etishingiz mumkin bo'ladi. Biz tinglaymiz. Avvalambor Buxoro telekanali salomchat ijodkorlariga rahmat deymiz shunday e'tibor uchun. Bugun 28 noyabr sizlar sanada nima tug'ilgan kunlarini nishonlayotganlarga hammani tabriklaymiz. Oilalarda tinch bo'lsin, O'zbekiston tinch bo'lsin, ana shu kelgan balo qazolar hammasi yo'qolsin. Albatta. Bizlar san'atkorlar hamisha
sizlarni nima deydi? Xizmatlaringizda. Qoyil. Qoyil. Aziz tomoshabinlar, Said Jafarov odatda juda ham sergap insonlar, faqat studiyamizning hayajonini, jonli efir hayajonini salgina bu kishiga to'sqinlik qilyapti. Ijodiy parvozlar tilab qolamiz. Omad, quvonch sizni hech qachon tark etmasin. Oilaviy tinchlik, xotirjamlik bizni ayni damda oila a'zolar ham tomosha qilishmoqda. Xususan onajonlarga ham mana shunday ajoyib farzandim voyaga yetkazganliklari uchun minnatdorchilik bildiramiz. Onajonlarimiz hamisha sihat salomat bo'lsin. Hozir taqdim etiladigan qo'shiq borasida qisqacha to'xtalib o'tamiz. Undan so'ng esa klip e'tibor teletomoshabinlarimizning e'tiboriga taqdim etiladi. Hozirgi qo'shig'imiz bir ijodkorimiz, birga yurgan Hamdanbek Xayrullayev degan cholg'uvchi ударный sistema deydi bizada, nima deydi? Doirasi. Zarbli, zarbli cholg'u. Biz aka-uka tutganmiz. Shu inson olib keldilarki, bir narsa bor, bir qo'shiq bor, chiroyligina asar. Ha, asar. Shu narsani bir chiroyligina sizda men ko'ryapman shu narsani bir kuylasangiz. Agetro degan qo'shig'imiz. Keyin shu kishi bilan ba maslahat deymizmi? Studiyaga borib, bir chiroyli ishlangandik. Bir yil oldin chiqaruvdik bu narsani. Shuni taqdim etamiz. Ma'qul bo'lgan bo'lsa aziz yurtdoshlarimizga biz xursand bo'lamiz. Hamdam Xayrullayev ajoyib ijod namunasini yaralishida qo'shgan hissangiz uchun sizga kattakon rahmat va ayni kez ayni damda Said Jafarovni studiyamizdan kuzatib qo'ygan holda ular ijrolaridagi go'zal qo'shiqni, forsiy zabon tilidagi go'zal qo'shiqni birgalikda qarshi olamiz, tinglaymiz, tomosha qilamiz va Salom chat loyihasini davom ettiramiz. Saidjon, sizga katta rahmat. Xush kelibsiz ham. Va anonslarda ham aytib o'tganimizdek, bugun asli buxorolik, Buxoroda o'sib ulg'aygan serqirra ijodkor, aktyor Mirolim Qilichev, Jasur filmi orqali hammamizga tanish bo'lgan bu aktyor bugun o'zlarini tug'ilgan kunlarini nishonlamoqdalar. Ayni fursatlarda reisorlarimizning ishoralariga ko'ra Mirolim Qilichev efirdalar, demak ular bilan ko'rishamiz va tug'ilgan kunlar bilan jonli efirda tabriklash imkoniyatiga ega bo'lamiz. Assalomu alaykum. Salom chat loyihasi Buxoro telekanali orqali siz bilan ko'rishib turganimizdan, jonli efirda ko'rishib turganimizdan benihoya shodmiz. Demak, siz jonli efirdasiz. Mirolim Qilichev, biz ayni damda kuzatayotgan insonlarga. Va alaykum assalom. Sog' salomatmisiz? Rahmat, shukr. Sihat salomatlik sizga ham yor bo'lsin. Yuzingizdagi go'zal chehrangizdagi tabassum sizni tark etmasin. Sizni tabriklaymiz. Tug'ilgan kun muborak bo'lsin. Rahmat. Rahmat e'tibor uchun, sog' bo'linglar. Sizlarga ham ishlaringizga omad tilayman. Mana shunday bir go'zal kunlarda xalqimiz uchun xizmat qilishdan hech qachon charchamanglar. Katta rahmat. Mirolim aka, dastlabki savolim, bugungi kundagi ijodiy faoliyatingiz borasida qisqacha to'xtalib o'tsangiz, qaysi film yoki seriallarda rol ijro etmoqdasiz? Marhamat, shu haqida qisqacha. Tuhmat, Jumboq. Efir ortida yana shunga o'xshash seriallarda bandman hozir va qolaversa teatrimiz mana karantin yumshatilgani munosabati bilan teatrimiz ochildi. Hozir xalqimiz uchun spektakllarni taqdim etyapmiz. Katta rahmat. Ijodiy parvozlar tilab qolamiz doim. Qarangki, Instagramdagi tarmog'ingizda, ayna sahifangizda onajoningizni tug'ilgan kunlar bilan tabriklab post qoldirgan ekansiz, to'g'rimi? Qachon bo'ldi bu sanasi? 27 noyabr kuni. Kecha men uchun eng aziz bo'lgan meni duogo'yim, meni jannatim, onamni tavallud topgan kunlar bo'ldi. Shu o'rinda men onajonimni ham chin qalbimdan muborakbod etaman. Dadam bilan qo'sha qarib bizni va nevaralarni, evaralarni, farzandlarni, hamma-hammalarni rohatini ko'rib yursinlar deymiz. Albatta. Xudo xolasa mana shu kelayotgan yilda hojota, hojona bo'lish ota-onamizga nasib ro'za aylasin. Ilohim. Samimiy niyatlaringizga biz ham sherikmiz. Qarangki, ayni damda siz kabi o'zlarini tug'ilgan kunlarini nishonlayotgan teletomoshabinlarimiz salaygina ular uchun tilaklaringiz, istaklaringiz bo'lsa, bajonidil eshitamiz, efir sizga muntazir. Marhamat. Rahmat barcha aziz yurtdoshlarimiz, buxoroliklar, mana qondoshlarim, hamma-hammangizga sog'lik, omonlik tilayman. Mana bu karantinlardan, mana shu balolardan tezroq qutulib,
hammamiz yorug' yuz bilan quchoq ochib ko'rishish, katta-katta to'ylar qilish, bayramlar qilish, bayramona kayfiyatda yurish nasib ro'zi aylasin. Har bir ota-onaga farzandlarining rohatini ko'rib yurish bir umr nasib ro'zi etsin deymiz. Va baxtimizga ota-onamiz sog' va salomat bo'lsinlar. Barchangizni yaxshi ko'raman. Har bir qilayotgan ijod namunamiz siz aziz yurtdoshlarimiz uchun, siz aziz muxlislar uchun bo'ladi. Har biringizning xonadoningizda tinchlik, totuvlik, xotirjamlik, sog'lik hamisha hamroh bo'lsin, nurga to'ldirsin. Ilohim. Hamisha yaxshi kunlarda diydorlashmoq nasib ro'zi etsin deymiz. Katta rahmat. Qo'llari doim ko'ksilarida bo'lgan, bugun tug'ilgan kunlarini nishonlayotgan insonga sizga ham kattakon rahmat. Doim omad, quvonch va ijod osmonida ulkan parvozlar tilab qolamiz. Xalqimizni, muxlislarni e'tiboridan hech qachon kanda bo'lishmasin. Yangi kliplar, yangi seriallar, yangi filmlarda qalblarni zabt etadigan rollarni ijro etishdan hech qachon charchashmasin. Va shu o'rinda kuni kecha o'zlarini tug'ilgan kunlarini nishonlagan Mirolim Qilichovni volidayi muhtarama onajonlarni ham fursatdan foydalangan holda telekanalimiz ijodkorlari nomlaridan va xususan Salom Chat loyihasi ijodkorlari, operatorlar, ijodiy jamoa nomidan chin yurakdan muborakbod etamiz. Farzandlari boshlariga hamisha sihat salomat bo'lsin va Mirolim Qilichov aytib o'tganlaridek, hoji ota, hoji ona bo'lish baxtlari ilohim nasib etsin. Azizlar, yuqori kayfiyat sizni hech qachon tark etmasin. Yangi oyda, dekabr oyida shanba oqshomida birgalikda yorug' yuzda go'zal diydor nasibingizla sizlar bilan vaqtincha xayrlashamiz. Buxoro telekanalidan e'tiboringizni darig tutmang. Rang-barang dasturlar, ko'rsatuvlar, kinofilmlar aynan sizning e'tiboringiz markazida. Ulug'bek Rahmatullayevning Ona deb nomlangan go'zal kliplari dasturimizga yakun yasaydi. Unda esa bosh rolni bugun tug'ilgan kunlarini nishonlayotgan Mirolim Qilichov ijro etganlar. Demak, omon bo'ling. Salomgacha, xayr. Salomat bo'ling azizlar.